Xursandmisiz? Qancha bo'ldi? 11 million 600. 11 million 600 ga. Bolasi nima buni? Qo'chqor sog'liq. Ikkalasi. Ikkalasi. Birinchi bolasimi? Akalar, mana 11 million 600 mingga bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq egasi qo'yimiz. Sotilib ketdi mana. Qo'y yaxshi. Siz oldingizmi? Ha, men oldim. Qochib turing endi. Qayerga qochib? Обзор qilyapti, обзор. Qo'y narxlari shunaqa ekan. Assalomu alaykum, hurmatli Norin chorva obunachilari. Biz bugun Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Qo'y chorva bozoridamiz, akalar. Mana sizlarga qo'y narxlarini sekin yoritib beramiz qo'ldan kelganicha. 20-iyun hafta kuniga shanba 2026-yil, akalar. Mana yana bola qo'y, qo'chqor, sovliq hammasini chiroyli qilib обзор ini qilib beramiz. Kanalimiz mehmonlar albatta obuna bo'lib, bittadan layk bosishni unutmanglar. Biz boshlayveramiz, akalar. Yaxshi mana. Ikki tish boladan ajragan bular. Yo hali tug'maganmi? Yo'q. Boladan ajragan qo'ylar. Yaxshi. Bitta yosh kattaroq mashisi ekan. Yo'q, yaxshi qo'ylar. Yaxshi boqadigan yoshda ekan. Nechi puldan ekan bular, aka? Savdo qilib turishdi endi. Birov 5 deydi, birov. Qancha aytilyapti? 6 milliondan kam bor. 6 milliondan kam bor. 6 milliondan kam bor. Bunisi ikki kurak, bunisi ham ikki kurak. To'rt kurak, to'rt kurak. Shunaqa yosh qo'ylar ekan. 6 milliondan aytib turibdi ekan. Qanchadan savdosi bo'ldi? Hamma har xil berishyapti. 5 million. Mana boladan ajragan. To'rtlasini beraveraylikmi? Xudo xohlasa avgustda qo'chqorga qo'shib qo'ysanglar bo'laveradi, etlar yaxshi bo'lib qoladi. 6 milliondan kam bor narx aytishyapti ekan, mana 5 million, 5,5 milliondan savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Buni bolasi qaysi biri? Ikki egizak, egizak. Bolasi ikkalasi ham so'g'liq. Nechinchi bolalari? Ikkinchi. Ikkinchi bolalari. Necha pul aytyapti? 15 million. 15 million aytyapti. Savdosi qanchagacha chiqdi? 10,5 11 million narx qilishdi. Bermadi. Ikkinchi bolasi. 11 million savdosi bo'libdi, 15 million kam bor narx aytilyapti. Mana shu ikkala bolasi mana yotgan bilan bu ikkalasi ham sog'liq ekan. Nomer ayting, aka. 99lik 981 981 82 44 87 82 82 44, akalar, mana egasiz qo'y. Kimgadir qiziq bo'lsa, kimgadir kerak bo'lsa, mana 11 millionga berilmabdi, 15 million kami bor narx aytishyapti. To'g'risini. Aka, boladan ajraganmi, bo'g'azmi bular? Qisir. Nechi puldan so'rayapsiz? Mana 48 ga chiqdi. Men 4,5 so'radim. 4 million 8 ga bermadingiz, buni 4,5 ga bermadingiz. Buni-chi? Bu hali baho bor. So'rash kerak. O'zi nechi pul aytyapsiz? Hammasi 5,5 dan yarmi kam bor. Hammasi 5 million 500 dan kam bor. Akalar, bolalar ajragan qisir qo'ylar. Ne tushib qolmadi? Mana akalar, sifatlari yaxshi, eti yaxshi, borib qo'chqorga qo'shsanglar 1-2 oyda bo'lsa qochib qoladigan. Nechi kuraydan, aka, bular? Mana ular 4 tishda. 4 tishdan. Mana 6 tish. 6 tish. Rosa bolasini oladigan yoshga ekan. Nomer aytamizmi? 70lik. 70lik 080 080 41 31. 41 31 ha. Akalar, mana kimgadir boladan ajragan. Pul yengilroqdan so'raganlarga mana akalar. Ikkala qo'y hisoblar ekanmi? Qancha aka jupi? 7,5. Sog'liqmi? Ikkalasi ham sog'liqmi? Qo'shqor. Sarig'i qo'chqor, qorasi so'liq. 7,5 narx aytyapsan. 7,5 aytyapsan? 7,5. Ekan. Mana bunisi so'liq. Sarig'i qo'chqor. 7 million 500 ming narx aytishyapti. Bu ham 41 41 ga qolyapti. Nechi pulga bo'ldi? 83. Egizakmi bu? Egizak, egizak. 8 million 300 bo'libdi, akalar, mana shu mana. Mana shu qo'yimiz. Egizak, bolasi ikkalasi ham. Bolasi nima? Ikkalasi ham qo'chqor. Qo'chqor aka, qo'chqor. Bolasi qo'chqor ekan, akalar. Yana bolami bu? Nechinchi bolasi? Sakkizta tish. Sakkizta tish. Bola qo'chqormi? Bola qo'chqor. Yana 8 tish ekan akalar. Qo'y yirik, yaxshi qo'y. Nechi pul so'rayapsiz? 14 kelmadi. 14 kami bor. Qanchagacha chiqdi savdosi? 11dan. 11. 11 million savdosi bo'libdi akalar, 14 million kam bor. Narx aytishyapti. Yaxshi qo'y ekan, gardani uzun. Bolani ham yaxshi bergan variantdan ekan akalar mana. Bolasini o'zi ham 4 million teparak bo'lib qolgan sababi. Yaxshi qo'ylar akalar. Nomer aytamizmi? Ayting nomer. 99 99lik 481 59 90. 59 90 akalar mana. Qiziqib ko'rasizlar bir telefon qilib sotilib ketmasa, bolachasini o'zi ham kattagina bo'lib qolgan ekan. Mana boshlab kelyapman. Aka, bu nechinchi bolasi buni? Aka, uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Bunikichi egizakmi bu? Ha, buni birinchi bolasi. Birinchi bolasi egizakmi? Egizak aka. Nechi puldan aytyapsiz aka bularga? Aka, bu 13 million kami bor. Egizagi 13 million kami bor. Bolasi nima uni? Bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq. Qo'chqor, bittasi zo'r. 13 million kami bor. Birinchi bolasi. Xo'p, bunichi? Buni aka 7,5 kami bor deyapti. Buni sog'liq bolasi. 3 kunlik 7 bolasi. million 500 ming kam bor. Buniki uchinchi bolasimi? Allaka uchinchi Buniki bolasi. uchinchi bolasi. Bola sog'liq. 7,5 kam bor. Qanchaga chiqdi buni savdosi? Aka, nechi pulga? 64 ga. 6 million 400 mingga savdosi bo'libdi. Mana bolasi sog'liq. Uchinchi bolasi ekan. Shunaqa akalar. Bu qo'chqormi sog'liqmi aka? Oltinchisini chiqaryapti. Nechi pul aytyapsiz? Hali to'liq ham emas. 3 million. 3 million kam bor. Chiroyli sog'liqchi ekan. Nomer aytingchi aka. Yo'q, nomer yo'q aka. Telefon ishlatmaysizmi? Telefon ishlatamiz-u, telefon nomer bera olmayapti. Telefon qilib bezovta qiladi. Aka, boladan ajragan bular? Egizmi? Yo bo'g'azmi? Yo ajraganmi axir? Qisirda, to'g'rimi? Nechi puldan bular? Qancha? 6 milliondan kami bor. Nechta tishdan bular? 8 tish bo'lsa kerak. 6 milliondan kam bor. Qanchadanga chiqdi savdosi? 47. 4 million 700 dan akalar shu qo'ylar berilmabdi. Boladan ajragan qisir. Egashini tishi maydalangan ham bo'lsa kerak. 8 ta ekan tishi bunisini. 6 milliondan kam bilan aytilayotgan qo'ylar gardani uzun yaxshi. Qo'chqor qo'shib yana bir ikkita bolasini olsa bo'laveradigan holat ekan. Bering, bering, yaxshi bo'ldi. Bo'g'azmi? Bo'g'oz, ha. Necha oylik bo'g'az? Necha oylik bo'g'az bu? Ha? Gumon. Ikkinchisigami? Ikkinchisigami? Necha pul so'rayapsiz aka? 5 million? 8 millionga tashlab. Necha pul aytyapsiz aka o'zingiz? Dehqon odamlarni men sizlarga olalar sotmayman. Bu olib kelib olib borib, buni Necha pul aytyapsizlar? Boshqa narsa bo'lmagan. 5 million. Yo'q, Sizlar necha pul aytyapsizlar? Sen 5 millionga bermayapsan. Yo'q, bermayapti, to'g'ri. Aytilishi qancha bo'lyapti? 6 million, 7 million. Sotdim hozir. Aka, 7 million chigan bor. Ha, 7 million kam bor aytilyapti, mana 5 million. Savdo qilib turishibdi akalar. Qo'y ko'p akalar. Qo'y serob, lekin narxi ham yaxshigina. Aka, bu qaysi bolasi buni? Shumi? Buni bolasi qaysi? Bolasi yo'q, ketdi bolasi. Yakkami? Ajratib sotib yubordingizmi? Bittarog'ida bolasi. Bunisichi bunisi? Bu ena bola. Bu nechi pul endi yakkaga bu? Yakkaga qo'lga tegish 4 million 200. 4 million 200. Nechta tishi bor buni? Tishi qolgan 6 ta bo'lsa kerak. 6 ta qolibdi. Tishi уже bir qator yangilangan. 4 million 700. 200 aka. 4 million 200 mi? 4 million 200 aka. Obunachilaringizga boshqasiga yo'q. Buchi bu? Bu ikkitasi 5 million 200. Soat 11 gacha oladi aka. Aksiyami? Aksiya. Nomer ayting endi. Nomer 90lik. 90lik. O'zim ham o'lisimi? Ha. 795 795 278. Assalomu 78 78 aloqaga chiqinglar akalar. Odat tuzukmisiz? Ha, arzonidan chiqib qoldi mayda. Bularchi endi bular aka? Bular ham sizlardanmi? Bular ham sizlardanmi? Nechi puldan bular? Yana bola, yana bola. Yana bola 7 million akam bor. Mana yana bola, yana bola 7 milliondan kam bor ekan akalar. Bir qora qo'y. Bolasi so'lig'i ham bor, bolasi qo'chqari ham bor. Hammasi lekin yoshi sal kattaroq. Narxi shunga yengilroq akalar. Yana bozorda 7 million bo'lib ketdi yana bola deb. Chalg'ib qolmanglar. Mana shu qo'ylar mana 7 milliondan kam bor ekan. Mana enasi, bu bolalari. Bu mana yedikroq qo'y ekan. Egizakmi? Nechi pul egizagi? 13,5, 13 million 500 ming. Bu qo'chqormi? Qo'chqormi? Ikkalasi ham. Ikkalasi ham qo'chqor ekan akalar. Mana bolalari qo'chqor. Enasi ham yaxshigina yirik. Enasi ham yirik. Bunisi-chi, bunisi? Qo'chqor buni ham bolasi. Bunisi ham bolasi qo'chqor. Bunisi nechi pul? 10 million kam bor. Bolasi qo'chqor, lekin qo'y yirik ekan. Pardozi yo'q, juni olinmagan, shunga sal boshqacha ko'rinyapti. 8 million savdosi bo'lyapti. Nomer aytingchi aka. Qaysi nomer? Ana shu nomer? Hozirgi nomer. O'sha hozirgi nomer shu akani. Qo'ylar egasi nomer ekan aka. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana pul yengillardan qo'ylarning holati yaxshi ekan lekin. Nechi puldan bu qo'zichalar? Qo'chqor sovliq. Sariq qo'chqor, onasi sovliq. Nechi puldan bular? 3 million 200 dan. Mana 3 million 200 dan ekan akalar shu qo'zichalar. Bittasi qo'chqor, bittasi sovliq. Qo'chqorini o'zi nechi pul? Amirjon. Qo'chqor ham so'lig'i ham narxi bir xilmi? 3 million 200 dan qo'chqori ham so'lig'i ham narxi bir xil ekan. Yaxshi sifatli qo'zilar ekan. Buni bir olib jinni olib qo'ysanglar, yaxshi qo'yib beradi. Xudo xolasa. Qancha deding mana uni kesh? Qaysi aka? Mana aka. 33 bering, kami ham bor. Shunaqa akalar. Bu bolasi bormi, buni yakkami? Bolasi bor, sotib oldim. Sotib oldi. O'zi nechi pul endi? O'zini 3,5 kami bor. 3 million 500 ming kam bor ekan akalar. Nechta tish bu? 2 tish. 2 tish. 3 million 200 kam bor. Savdosi qancha bo'ldi buni? 28 beryapti. 2 million 800 ming savdosi bo'layotgan ekanlar shu qo'yni ham mana 3 million 200 kam bor. Sal boqadigan, g'aribroq, endi puli ham shunga yarasha bo'lyapti akalar mana. Puli yengil lekin. Nomer ayting aka, yengil qo'ydi har doim. Sotib yuborasizmi? Sotib yuboramizmi? Sizni qo'yingiz nechi pul aka? Narxini aytib ketmadimi? Narxini aytib ketmabdi. Ena bolami aka bu? Aka ena bola. Bu ena bola emas, egizak aka. Qo'zimi hali bular? Nechi puldan bular? 4dan deyapman. 4 milliondan kam bor. Sig'adi qo'yimi? Mana o'zi qo'chqarmi? Sig'adi. Qo'chqari nechi pul? 4 deyapman. 4 million. Bunisi ham 4 milliondan kami bor. Qo'chqor Binolmagan qo'chqor ikkalasi so'liq ekan. 4 milliondan kami bor. Yo'q, egizchi bolasi? Egiz. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Bola qo'chqor so'liq. Ikkovi ham qo'chqor. Mana aka tishi. Ikki tish. Yosh qo'y ekan, mana ikkalasi ham qo'chqor. Qo'yni o'zi ham yaxshi, o'rtalik. Bolalari ham zo'r ekan. Bolasi ham qo'chqor. Enasi ham yosh ekan. Pulichi endi? 11 million kami bor deyapman. Puli ham zo'r ekan, ey. Ko'ring mana egizak. 11 million kami. Savdosi qanchaga chiqdi aka? 9 ga chiqdi deyapti. 9 millionga berilmabdi ekan. Ikkala bolasi ham qo'chqor. Qo'y yosh. Mana akalar, nomer aytamizmi? Ayting. 65lik. Nechi? 65lik. 65lik qanaqa kompaniya u? 065 deyman deb 95lik. 95lik 065 065 1169. 1169 akalar, mana sekin telefon qilib akani gapi yog'in gapirib Bo'laveradi. Saylar arzon berib yuboradi. Bolasi qo'chqor ekan, qo'y yosh ekan ham hali lekin. Shunaqa akalar. Mana yana bola qo'ylarimiz navbatdagi. Buni bolasi qaysi aka? Yakkami? Mana yakka. Hop. Yana bola nechi pul? 8 million. 8 million kam bor. Nechinchi bolasi bu? To'rtinchisi. To'rtinchisi. To'rtinchi bolasi ekan. Enasi kattaroq. 8 million kam bor. Qaysinisini? Buni bolasi bumi? Bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Yirik qo'y, bolasi ham ko'ringlar, gardanni qaranglar, gardan. Enasi nisbatan zo'r qo'y, yirik qo'y lekin akalar, bola ham katta. Bu nechi pul unisi? Qaysinisi? Mana shu qora. Buni o'zimi? Ena bolada. Ena bola 14 million kami bor. 14 million kami bor. O'zi nechi pul o'zi? O'zi ham sotilaveradi. 8,5 million kami bor. 8,5 million kami bor. Bolasi o'shanda Qo'chqor. Endi bolasi 3,5 bo'ladi. Ana 3,5 bo'ladi aka. 5,5 million bo'ladi. Hop, 5,5 million. Ha, o'zi. 3,5 bo'lganda o'zim olib qo'yardim. Narigicha yakka nechi pul? Yakka 7,5 kami. 7,5 million kami bor. Bu nechta tish bu? Yoshroq shekilli bu. Ha. 6 ta. 6 ta akalar. Bu yakka. Tish 6 ta hali tish maydalamagan. Buni 3-4 ta bolasini olsanglar ham bo'laveradi. Telefon nomerchi aka? 90lik 90lik 156 156 96 96 36. 36. Akalar, mana yaxshi qo'yga qiziqqanlar ko'p. Yaxshisidan sifatli olaman desanglar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Biz bozordamiz akalar. Bozorda bilasizlar, realniy narx bo'ladi. Sekin telefon qilib olaverasizlar akalar. Yaxshi qo'y ekan mana shular. To'g'rimi? Aka, echki nechi pul echki? Echki 8 million kam. 8 million kam bor. Bola bolasi. U ichkaridagi bolasi ekan akalar. U na. Mana aka uni qo'chqorchalarni ham ko'rsatib qo'yaman. Hozir. 8 million kam bor. Nechinchi bolasi u? 3-chi bolasi. Uchinchi bolasi. Nechta suti bor buni? 4 litr. 4 litr suti bor. 4 litr suti bor. 8 million. Bolasi o'g'il bola ekan, a? Sotib Yigit akalar bolasi. 24 Bolasi o'g'il bola ekan. Sog'liq bo'lsin. 8 million kam bor, 4 litr suti bor deyishyapti. 2,5 litrlik ham bor. Qanchaga chiqdi savdosi aka? Enani 5,5, ena bola 6 3 qilyapti. Ena bola 6 million 300 ming savdosi bo'pti akalar. Mana suti 4 litr ichyapti. Urpini qaranglar, mol urpidan katta. Nomer ayting aka. 99 99lik 642 642 37 36. 37 36. Akalar, mana dorilikka echki suti ichishim kerak degan akalarimizga, opalarimizga mana echkini zo'ridan, ko'pidan. Idishni qaranglar, u mol urpidan katta bo'ladi. Sekin telefon chiqib qo'yasizlar akalar. Qo'zichi. 2,5 litr suti bor. To'qoldi ham, shaqa yo'g'ini ham. Mana akalar, echki ko'p. Ichi ko'p o'sha akamizga telefon qilsanglar mana har xilidan bor ekan. 2,5 litr suti boridan, 3 litr suti boridan, 4 litr suti boridan, 1 litrligi ham bor. 1 litrligi ham bor ekan. Mana oqidanmi, qorasidanmi mana ko'ringlar. Bular yakkami aka? Mana ular yakka. Nechi pul bular yakkalari? Mana shu 4,5 million kam. Oqi. 2,5 litrlik. Oqi 2,5 litr suti bor, 4,5 million kami bor. Qorasinichi? Bu 2,5 million. 2,5 million. Buni 1 litr suti bor. 1 litr emas, kamroq. Ha, 1 litr ham chiqmaydigan suti bor ekan, 2,5 million. Sarig'i Sarig'i suti oz bu, 0,5 litr. 0,5 litr. U 2 nechi? million kam. 2 million kam bor. Bu ko'kichi ko'ki. Ko'kchi 1 litr mo'l suti bor. 2,5 million mana akalar. Buni endi suti ko'pligi uchun. Bu endi suti ko'p buni. Shuning uchun 8 million deyapti, 6 million 300 ming savdosi bo'pti. O, bolachasi bor. Buni bolachasi bor ekan mana. Ko'ringlar mana. Bolachasi bor. Aloqaga chiqaverasizlar ko'p akalar. Bir ko'p ekan. Pulinglarga yarashasidan. Suti ko'p, ozga qarab narx aytishyapti akalar. Bu qo'zichalar nechi puldan? 2 million 900 dan hammasi qo'chqor. Mana akalar bo'ylari bir 50 santimetr, 55 santimetr chiqadi. 2 million 900 mingdan narx aytishyapti ekan mana qo'zichalar. Ko'ringlar, yosh qo'zilar. Nomer bormi? Ayting. 8lik 88lik 520 520 16 17. 16 17. Kim prям efir qilyapti? Qani? Mana ko'ringlar akalar, sifati zo'r. Ha? 2 million 900 dan ekan. Bering olib ketaylik. Nechi pul aka? 16 kam bor. 16 million kam bor. Ikkinchi bolasimi? Bola qo'chqor. Qo'chqor. Bolasi qo'chqor, sifati zo'ridan, qo'y yirik, 90 santimetr. Kilos ham chiqaveradigan. Ikkinchi bolasi ekan. Bo'yi 90. 90 mi? 16 kam bor dedingiz. Qanchaga berilmayapti? 13 13 yarim. 13 million 500 ming savdosi bo'libdi akalar. Endi bu sifatga qarab, asliga qarab. Ular nima, yakkami yo bo'g'ozmi? 4 ish buni to'g'ri, ikkinchi pora. 15 tasi 3 million. Bular nima, yakkami, bo'g'ozmi? Qisir. Bo'g'oz. Bo'g'oz. Nechi pul bu mana busi? Bu 8 kam bor. 8 kam bor. Bu 10 million kam bor. 10 million kam bor. 13 million kam bor. Qo'ylar yirik akalar, qo'ylar yirik. Yirik qo'ylar. Dalacha ham qo'zi. Hali tish chiqarmagan qo'zi. Mana dalacha. Mana ko'ringlar, hali tish endi kelyapti ekan. 6ta. 4ta. 4ta. 6ta. Qo'ylar rosa ham hali bolasini oladigan. Yoshda ekan akalar. Sifat zo'r, narxi ham yaxshi. Ikkitadan endi o'tdi. Nomer ayting aka. Qo'chqor. Nomer 93lik. 93lik 552 17 88 akalar aloqaga chiqib qo'ydi mana. 24 7 aloqador. Zo'r qo'ylar ekan. Norin chorva. Mana. Hormang amaki. Nechi puldan bu qo'zichalar? Aka 7,5 deyapman, 2 ola. Jupiga 7,5. Ikkalasi ham qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Sog'liq, qo'chqor sog'liq, egizak mana ikkovi. Egizak, bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq. Bu nechi pul? 6 million o'tib beramiz. 6 million kami bor. Bular 2,5 dan kam bor. Qo'chqor bular. Kami bor. Qo'chqor. Bu qo'chqor sog'liq mana ikkovi. Qo'chqor sog'liq, ikkalasi qo'chqor. Mana qo'chqor. Buni 7,5 kam bor. 7,5 kam bor. Mana puli yengilidan. O'zi yoshida olaman deganlarga qo'zilar ham serob mana yakka. Nomer ayting aka. 94lik. 94lik 150 06 150 06 84. 06 84 aka. Dastlabki ham beramiz kelishsa. Dastlabkasi bilan har xilidan qilib beramiz deyapti. Sarig'idan, qorasidan, qo'chqoridan, sovlig'idan. Mana sifati zo'ridan. Egizakmi aka bu ikkalasi? Boshqa. Ikkalasi ham qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor. Mana qo'zini originallari akalar. Sifat zo'r ekan lekin. Puli qancha aka buni? 8 jupiga. Jupiga 8 million kam bor. Savdosi qanchaga chiqdi? 6,5. 6 million 500 mingga savdosi bo'libdi akalar, 8 million kam bor. Narx aytishyapti. Ikkalasi ham yaxshi qo'chqorchalar ekan akalar. Qaysi kanaldan chiqadi bu? Bu boladan ajraganmi hammasi? Nechta ish bular? 2 tish, 4 tish qo'ylar. 2 tish, 4 tish. Qari qurusi yo'q. Ha, hammasi. Hammasi 70-80 santimetr chiqadigan. Gardan uzun. Boradi, aka, qo'y. 1 metrga bormaydi. O'lchasak 85 chiqadi. Ko'rgandan sotib 10 ta. 4,5dan sotildimi? Sotildi 10 tasi. Mana 4 million 500 dan zo'roq qo'yibdi. Sotilibdi mana. 4500 dan. Ikki tish, to'rt tish. Ha, tug'magani ham bor ekan ichida. Mana shu bitta bor ekan. Boladan ajragan. Yomon tug'magan shekilli, boladan ajragan. Bu tug'magan. Endi tug'magan endi mana Men ham sal pal tushunaman. Bu Instagrammi? Instagram. 4,5 milliondan sotilibdi akalar shu 10 tasi. Shunaqa kerak bo'lsa javob chiqarasiz. Shunaqa kerak bo'lsa doim bo'ladi. Ha? Nomer nechi? Nomer. Ishlayapti, nomeringizni ayting. Nomeringizni ayting. 93lik aka. 93lik 201 201 1480. 1480 akalar, mana boladan ajragan, qo'li yengilidan qo'chqor olib Yana bola kerak bo'lsa ham borman. Ko'paytirib olaman deganlarga mana bir ko'p ekan akalar. Ena bola, bola sog'liq. Nechi pul? Ikkinchi bolami, uchinchi bolami? Ikkinchi bola. Puli nechi pul buni? Uni 7,5. 7,5 million kami bor. Tushib ham beraman, hisobini aytmayman. Shu nomerga aloqaga chiqsanglar, mana ena bola, bolasi sog'lig'ida. Ikkinchi bola ekan akalar, mana bola sog'liq yaxshi. 7,5 kam bo'ladi aytishyapti. Biz endi qo'chqorlarga o'tamiz akalar. Yo'l aka so'rab ketamiz. Mana qo'chqorlarni. Nechi pul aytyapsiz aka qo'chqorlar? 4dan deyapti. 4 milliondan kam bor. Mana ikkalasini boqib qo'ysanglar bo'laveradigan, porni sutdan chiqib o'tga kirib bo'lgan qo'chqorchalar 4 milliondan kam bor narx aytishyapti. Lekin yaxshi o'zgaradigan qo'chqorlar ekan. Bo'ylariga kelsak 65-70 santimetr chiqib qoladi. Shunaqa akalar. Nomer aytib qo'ying aka bu qiziqqanlarga. 70lik. 70lik. 027 027 0386. 0386 akalar, mana shunaqa izlaganlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ikkita bo'ladimi? Ikkita to'g'ri kelsa beradi. Ko'kini 4 million kam bor, sog'liq. Bu qo'chqarinichi? 7,5 kam bor. Jupini ham 7 million 500 ming kam bor ekan jupiga. Bunisi qo'chqor, unisi sog'liq. Ko'kini 4 million kam bor ekan. Qo'y bozorida shunaqa narxlar akalar. O'zi qo'chqorlar. Necha puldan aytyapsizlar bularga? Aka 4,5dan. 4,5dan. Ikkalasini ham Ikkoviga. 4 million 500 dan kam bor ekan akalar, mana shu qo'chqorlar. O'zi qo'chqor, lekin yaxshigina kattarib qolgan. Bunisini-chi? Bu ham 4,5. Buni ham 4,5 kam bor. Bu-chi? Qaysi? 3,5ga beraman. 3 million 500. Qo'chqora bu ham? Sog'liq. Sog'liq ekan. Sog'liq 3 million 500 ekan akalar. Qo'chqorlar nechi puldan? Qo'yasi yo'g'iga. 5,5 milliondan. 5 million 500 dan qo'yasi yo'g'iga kam bor ekan akalar. Bo'ylari 75, 80, 85 santimetr chiqaveradigan qo'chqorlar. Shunaqa. Yo'q aka, 706 endi bular ham bering. Nechi pul? barakasi bilan 52. 52,5. 5250 mingga. Arzon. Mana dedi, hisob kattaroqlardan mana ko'rdim. Ha? 52 bermagan aka aytaman. Endi hozir 50 ni qo'shib bersak ham bergisi kelmayapti. Yo'q akani gapi bilan qo'shib bermasdi. Bering bo'pti aka. Aka 50 ming. Aka rozi bo'lib beravering. Yana shu qo'chqor 5250 mingga sotilmayapti. Qiladigan rasxodni Shunaqa akalar. Qo'chqorlar. o'sha Nechi puldan aka qo'chqorlar? 6,5. 6,5 ming. 6 500 dan. 70 kilo. Oshiroq. 80 ga chiqmaydi. Katta chiqadi. 6 500 dan. 70 kilo, 80 kilo. Vazmiroq keladigan qo'chqorlar 6 500 dan. Narx aytishyapti ekan. Semizligi lekin semiz ekan. Baqsa ham bo'laveradigan, so'ygan ham pishaveradigan. Yaxshi qo'chqorlar. Necha puldan so'rayapsizlar qo'chqorlarga aka? Sotyapmiz. 6,5dan kam. 6 million 500 dan. Uchalasiga-da to'g'rimi? Donasi, donasi. Yo'q, hammasi narxi birmi yo bu arzonroq, bu qimmatroqmi? Bir xil. Ko'rganlikni olaylik. Mana 6 million 500 dan shu qo'chqorlarga narx aytishyapti ekan, lekin bo'ylari mana uniki 90 sm oshiqroq. Zotga ham tushaveradigan, boqqani ham tushaveradigan, oyoq qo'li uzunidan, yo'g'onidan ekan akalar. Mana sari qo'chqorlarni ko'pchilik qiziqyapti. Lekin to'shlari ham yaxshigina ekan bularni. 6 million 500 dan. Qanchagacha chiqdi savdosi? 55. 55 gacha. Bu ham qishloqlar. 55 gacha. Nomer aytingchi. 93lik 93lik 949 900 49 57 76. 57 76 akalar. Mana shunaqa qo'chqor izlaganlar bormi? Bor bo'lsa telefon qilaverasizlar akalar. Ko'rganda rahmat deb. Sizlardanmi bular? Necha puldan bular? Qo'yib 6,5dan, 7,5dan har xilda. Eng mana 7,5 bo'lsa kerak. Narigilar 6,5dan kam bor. 7 million 500 aka, bunisi ekan bular 7 million 500 dan 6,5 gacha. Narx aytishyapti. Qo'chqorlar baqadigani ham bor, so'yadigani ham bor. Mana eng kichkinasi 6,5, kattasi 7,5 gacha. Endi ularni 50 kilo desak narigilari 80 kilo mazmundan kelib qoladi kattalari akalar, 7,5 deyotganlar. Shunaqa. Akalar, mana qo'chqor narxlarini, qo'y narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Sizlar ham mana narx-navolar bilan ozgina bo'lsa-da tanishdinglar. Mana narx-navoni, bozor narxlarini xabar bo'lib tursanglar, olishga, sotishga ancha yaxshi bo'ladi. Endi ozgina qilgan mehnatimiz uchun qo'ldan kelganicha mana arzimas mehnatimiz uchun bittadan like-ni bosib, kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib, kommentariya bo'limiga o'z fikr mulohazalaringizni bildirib qolaverasizlar akalar. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.